Kim aytuvdi, Namanganda ayollar faqat uyda o'tiradi, umuman biznes qilolmaydi deb? Shunaqa deganlar uchun Namanganda eng boy biznesmen ayolni tanishtiraman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Ha, tuzukmisiz? Yaxshi. Namanganimizni eng boy achasi deb tanishtiryapmiz. Ha, rahmat. 200 ming dollarlik Cadillaclarda yuribsiz, mana nima siri bor buni? Yoshim 75 ga yetdi. Binoga kelibmanki, ishlayman, to'xtamayman. Отпуск ga ham qilib qilmay ishlayman. Shu yoshga kirganimda bitta yaxshiroq mashina minay deb qizimga aytdim. Qizim Toshkentdan rasmlarini tashladi, yoqib qoldi. Shu bilan obordik. Nechi pulga tushdi bu? 190 mingga. Yana boshqa mashinalaringiz ham bor a? Bor, mana ishga minadiganimiz bor. Ko'chaga, bir joylarga minadiganimiz, Toshkentga mashina minib turamiz. Mana hozir yana bir 300 ta odamga tayyor mashinalarimiz bor. 300 ta odam ishga kelsa, ishga qabul qilamiz hozir. Заказ laringiz ham rosa ko'p ekan a? Заказ larim rosa ko'p, yaxshi. Bu nimadan shuncha заказ, qayerdan kelyapti sizga? Заказ ni endi izlanamiz, yuguramiz. Haligi yarmarkalarga boramiz. Bir oylik aylanmangiz qancha? Yaqin 5 ta, 4 ta фура chiqaraman. Agar 200 ming dollarlikdan chiqarsam ham, 800 ming dollarlik chiqaramiz eksport. Zo'r, zo'r.